بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين على نبينا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مخترم عزيز دندوشلار بقمت مع عزمنا biz bir hadisi sharifni sharhlab o'tamiz qola yani rasululloh sollallohu alayhi vasallam la vudua liman lam ismallohi alayhi ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'z hadisi shariflarida olloh taoloning nomini zikr qilmagan kishida tahorat yo'q dedilar ya'ni bu hadisni zohirni ko'radigan yani bo'lsak bir kishi tahoratdan oldin alloh Allah taoloni nomini zikr qilmasa demak u kishining tahorati yo'q u tahorat olmagan deb hisoblanar ekan lekin bu hadisni zohirni olib qaraganda shunday ma'noni anglash mumkin aslida ham shundaymi buni ulamolarimiz mazhab boshlarimiz mana shu hadis va shunga o'xshagan hadislarni to'lalig'icha o'rganib chiqib quyidagi xulosalarni berishgan avvalambor har bir musulmon kishi tahoratdan oldin zikr va duolarni qilmoqligi tahorat vaqtida va tahoratdan so'ng albatta sunnatda vorid bo'lgan zikr va duolarni qilib qilmoqligi lozim bo'ladi lobud bo'ladi va shunga ko'ra u savoblarga erishadi darojatlari olloh oldida ham yuksaklikka erishar ekan ulamolarimiz tahoratdan oldin bismillahni aytishlik borasida ixtiloflar qilishgan ba'zi ulamolar ishoq ibn ruhavay kabi zohiriya mazhabidagi kabi kishilar tahoratdan oldin bismillahni aytish farz bu vojib bu degan fikrlarni berishgan bo'lsa ko'plab ulamolar xususan hanafiylar hambaliylar molikiylar larning bir so'zlarida barchalari tahoratdan oldin bismillahni aytishlik yoki tahoratdan oldin alloh taoloni nomini zikr qilishlik alloh taoloni nomlarini sifatini aytishlik bu sunnat va mustahab amal deb aytishgan shunga ko'ra biz hanafiylarda tahoratdan oldin bismillahir rohmanir rohiym deb alloh taoloni nomini zikr qilib aytishligimiz bu sunnat va mustahab amal hisoblanadi bil ittifoq barcha ulamolar agar mabodo bir kishi tahoratdan oldin alloh taolo nomini zikr qilmasa zikr bilan boshlamasa faqat tahoratni o'zini olsa unda tahorati hisoblanmaydimi ya'ni tahoratli kishi bo'lmaydimi degan savolda yo'q u tahoratli bo'ladi chunki bu yerda la vudua degan la nahiy harfi emas balki nafiy ma'nosidagi harf hisoblanadi ya'ni tahorati umuman butunlay yo'q emas balki tahoratli faqatgina unga tahoratga beriladigan savoblardan mahrum bo'ladi degan ma'noda tushunishligimiz kerak bo'ladi chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarining boshqa hadisi shariflarida kim alloh taoloni nomini aytib zikr qilib tahorat oladigan bo'lsa uni jismi pok bo'libdi kimiki alloh taoloni nomini zikr qilmasdan tahorat oladigan bo'lsa uni a'zolari pok bo'libdi deb aytganlar shunda ulamolarimiz jism bilan a'zolarni nima farqi bor deganda de, jism pok bo'lishligi bu gunohlar bilan birgalikda pok bo'lishligi deb tafsir qilishgan ya'ni inson agar mana shu tahorat olayotgan vaqtida zikrlarni aytib zikrlar bilan boshlab keyin <coughs> tahoratdan so'ng yana zikrlarni aytadigan bo'lsa albatta gunohlardan forig bo'lgan holatda har bir a'zolarini yuvayotganda gunohlari to'kilgan holatda ham badani pok ham gunohlardan pok bo'lgan inshaalloh mana shunday holatda kelar ekan tahoratdan so'ng shunday holatga chiqar e, ekan agar faqatgina a'zolarini yu lekin zikrlarni qilmasa unda faqat badani a'zolari pok bo'lar ekan xolos demak mana shunga ko'ra ulamolarimiz balki agar alloh Allah taoloni zikr qiladigan bo'lsa e, tahorat vaqtida alloh Allah taoloni nomini zikr qiladigan bo'lsa gunohlardan ham pok bo'lib chiqadi shunga ko'ra tahoratdan oldin zikr qilishlik bu sunnat va mustahab deb aytishgan ekan endi ba'zi bir zohiriya mazhabidagilar ular tahoratdan oldin olloh taolo nomini zikr qilishlik bismillahni aytishlik farz deb aytishadi biz ularga hanafiylar va boshqa ulamolar ularga raddiya berib farz emas chunki farz bo'lishligi uchun hadislar sanadi kuchli bo'lishligi kerak sahiy hadis bo'lishligi kerak va bu keltirilgan hadislar alloh taolo nomini zikr qilishlik uh, tahoratdan oldin zikr kalimalarni aytish borasidagi hadislar barchasi zaif hadis bo'lganligi uchun biz buni farz darajasiga ko'tarolmaymiz va qolaversa sahobiylar ham birortalari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni tahoratlari to'g'risida zikr qilgan paytlarda birontalari uh, bismillahni zikr qilib aytishmagan qolaversa qur'oni karimda ham alloh taolo tahoratni farzlarini zikr qilib aytayotganda to'rtta farzini zikr qilgan bunda ham bismillahni aytishlikni zikr qilmagan shunga ko'ra biz tahoratdan oldin farz ya'ni alloh taolo nomini zikr qilishlik farz ya'ni bismillahni aytishlik farz degan qavulga raddya berib farz emas balki bu sunnat amali hisoblanadi sunnat va mustahab amal kimiki mana shu zikrlarni qiladigan bo'lsa albatta gunohlardan ham forig' bo'ladi savobga erishadi kim qilmaydigan bo'lsa faqatgina a'zolarni poklagan hisoblanadi de deydilar har bir mo'min musulmon kishi shu hadisimizdan xulosa qiladigan bo'lsak albatta barcha zikrlarga sunnatda kelgan bo'lsa namozda kelgan bo'lsin boshqa ibodat turlarida bo'lsin albatta zikrlarni mustahkam qilmoqligimiz qolaversa ayniqsa tahoratdagi sunnatlarga beparvo bo'lmasdan zikrlarga beparvo bo'lmasdan amal qilmoqligimiz lozim darkorligi kelib chiqadi va payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni boshqa bir hadisi shariflarda kimiki tahoratini chiroyli qiladigan bo'lsa tahoratda gapirmasdan zikrlar bilan qiladigan bo'lsa va tahoratdan so'ng ashhadu ala ilaha illallohu va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasulu deb aytadigan bo'lsa unga jannatni sakkiz eshigi ochiladi u uchun jannatni sakkiz eshigi ochilib xohlagandan kirishlik imtiyozlari mana shunday mukofotlar beriladi deb aytganlar allohim hammamizni o'zi to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lsin haq yo'lda sobit qadam qilgan bo'lsin va tahoratimizdan boshlab barcha ibodatlarimizni mukammal go'zal sunnatga muvofiq qilmoq'ligimizni nasib muyassar aylagan bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu